Hello, друзья, bugun sizlar bilan men Hasanboy bo'yapman. Bugun sizlar bilan biz nima qilamiz deydi. Toshkentdan kelyapman men. Nechinchi qishloq edi? Hozir eslab olaylik. 21-qishloq ekan. Yo'q, qo'limdan 21-qishloq. Akalar, bugun sizlar bilan 21-qishloqda video olamiz. 21-qishloqdan video olaman. Pulimni olib kelyapman. Uyimni sotib pulimni olib kelyapman. Toshkent pulimni sotyapman. Toshkent uyimni sotib pulimni olib kelyapman. Uyim ham zo'r ketdi, zo'r ketdi. Shu yerda aloqaga ketdi. Zo'r edi. Nima, endi qanaqa uylardan chiqargan? Ey, qishloqi. Anaqa meni yo'qotdi. Bilmayman. Chiqo, bilmayman. Qani, bitta qishloq bor ekan yana. E, to'xta. Bilasanmi? Ha, esimga tushdi. Aytdi. Ha, bo'pti, rahmat. Ana, bunday bo'lish kerak. Taq taq. Kim? Men keldim. To'laymi? Ha. Qayerda? Assalomu alaykum men. Va alaykum. Yaxshimisiz? Mir opa? Ha. Opa, uy bor, uy kerak, uy bormi? Men yangi keldim Toshkentdan. Ha, bor edi yo manimcha hozir. Ko'raychi. Ha, ko'ringlar, qarang, dam ketadi. Ha, bitta bor ekan. Necha bor ekan? 100 dollar. 100 dollar? Hmm. Ha, mana. Ne? Yetadimi? Ne yetadi? Bo'pti. Uyimni ko'rsataman, haydar. Eshik oching. Uy, Uy, faqat tez. Opa. Mana bu joyga o'xshaydi. Tika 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 tika. Bu yoqqa. Voy, Bu yoqqa. uzoq ekanda uyi. Voy, o, mana bu uy bo'lsa. Mana shu uyga telefon. Mana shu uy sizga. Oh. Qachon qurilgan bu uy? Kechadan avval. Ha. Ay, oh, telefon bor ekan bu yerda. Chik. Bo'pti ya. O'sh mana. Ha, o'shdi. Zo'r ekan, a? Televizor bor ekan. Nimaga bu uyda tutmagansiz? Hı? Nimaga bu uyda tutmagansiz? O'zim uyim yoqar o'zimga. Ha. Bu qadar zo'r ekan-ku. Televizor o'chib qo'yib qo'yaylik-da, hozircha ertalab-ku. Ertalab yetmaga yetarim akalar. Pulim qolmadi endi. Men baliqchiman o'zi. Man nima? Oh, ovqat! Ji, baliq. O'zim baliq pishiraman-ku, ovqat olaylik-da. Ovqat olaylik. Men ovqat sotay mana shunaqa tirajcha bo'lsa. Sotaman kimdirga kelsam. Sen hozir uyimga boraman. Mi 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 mi. Shu joyda qolaman. Emil hozir kelyaptimi? O, bilmayman, hozir uzoq odam kelyapti. Qaydasan? Ey, ana yangi kelgan. Mana uyimda bor. Yoqqa chiq. Kelib olaymi yana? Oyoqlarim olib ketuvda yura olib. Ha? Ha? Sen hozir qayda boraman menga? Nimaga men? Men aybim cho'rligimmi? Ha, men qarsiz, men kelisma. Assalomu alaykum. Senga. Nima deyapti? Ha, nima, assalomu alaykum. Nima? Senga bitta topshiriq bor. Hı. Mashina qanaqa qo'yding? Hı? Mashina qanaqa qo'yding? Bilmayman. Menga ham qo'yib berasanmi? U to'g'ri qimmat, aqsha qimmat. O'zini borgan jinni bor. Jinni men, dur. O'zini bor ekan-ku. Nima? Mana shu uyimda. Bilmagansizmi? Ay, yo'q, bilardim. Men buni o'zim qo'ymaganman qo'ydi. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Sen qo'yib Ey, bergansan. Mel. Ha. Ovqat olmaysizmi? Ha? Ovqat olmaysizmi pulga? Ovqat olaman. Nechi pul? Pul bor. Zumrad. Zumrad. 13tasi nechta deymi? 20 ta zumrad. Ovqat u. Bir sagachi. Bir sagi nechta? Hozir. Bir sagi bor, ko'payib. Nechta? Oy, bi, 2 sak. 32tasichi. 32tasimi? 60. Bir sak. Savob sandiqqa solaman menga ber. Ala. Soldim. Oling, to'q go'sht, unaqa go'sht. Mana shu xohlagan oling. Hı? Mana shu xohlagan oling. Men buni olaman. Rahmat. Bo'pti. Mir aka, Mir opa. Bo'pti, yashatib oling. Sevetda menga ovqat. Yana bitta olay. Nimaga? Kerak-da. Ay, bitta ovqat o'qimay ekan o'zimga. Bari qoling. Ol. Давай, qo'ying pulni. Olaman. Qo'yaman. Oldim. Ovqat mana shunaqa narxi qimmat bo'lsa. Bu arzon ekan-a? Arzon shunaqa uyda qilib bo'lsak-a? Arzon ekan mer. Bo'pti. Bo'pti. O'zim Ey, seni yana bitta bunaqa bor edi. Nima? Ey, Ha. buni boshlab bunaqa hisob ishlarni qilasan. Yeb. Men baxtliman. Yo'q, hisob ishlarni ham sen qilasan. Kiyim sotaman. Ha? Kiyim sotaman. Bo'pti. Yo'q, menda kiyim bor. Bo'pti, men ketdim. Aylanib kelaman. Bo'pti. Bir chekada vaqt tutib o'tiraman unaqa. Xudo, buncha baliq unaqa qochaman-da, firma. Baliq sotib o'tiraman. Esali sunduqda. Men olmayman, ana ovqat ko'payib ketdi, meni ovqat ko'payib ketdi, Rashad. Baliq oldi, baliq oldim, telefon qaraydi. Alo. Alo. Mel? Ha. Bunaqa ismi deydi. Baliq olmaysizmi yana? Olaman. Pishirganmi, pishmaganmi? Pishganini olaman faqat. Bo'pti. Bo'pti. Ha, deydi. Keyin senga bitta ishim bor. Ha. Daraxt chopib kelgin. Voy, bilyapman, ishga qilaman piyoz. Ha, bo'pti. Ishga qilaman men, bichman bu uyda. Bega kelman qishloqqa. Toshkentda nima ishlab ishmasin. Deb o'tiradim faqat. Aytaman. Bo'pti, telefonni o'chiring. Bo'pti. Hammasi hamma gapimni eshitdimi? Eshitmagan bo'lsa kerak. Qulog'iga ilingan yo'q. Qari ekan-ku, qari kapi. Eshityapman. Telefon o'chirmaysizmi hali? Yo'q, o'ziga o'chirish bilmayman. Tit. Senga qo'yib olmasam. Bo'lagan dolaymi? Ajud, asirasi Esasi esa Deymi, ha? Bilyapsiz, bahs tutmayapti, narsa emasmi, bu hayot emasmi? Olamay, bir yil o'tdi, yillar o'tdi, balik tutilmayapti, asab buzilyapti, asab buzilyapti. Baliq kelsin, bir kutdim degan kelyapti ekan. Hoppa. 3ta balig'im bor. Mana shu yerda 10 ta qo'yib bozorga olib chiqaman, bozorga sotaman. Bu yangi mana ekan. Yangimi, shuning uchun men butimni qilib o'tirganman, yuraman. Bu yangi qishloqlarga deb qo'ydim, bu yo'q emasmi? Vop, gapam kerak emas menga plyas. Buni go'sht soling menga. Ko'zi ko'rmaydi. Qadar tortmagan harom, halol harflar bo'lishi. Qishloqda bu qishloqning hamma videom chiqarmayman. Ikkinchi qism bormi bu baliqchilar? Ey, meni telefon qarang. Alo? Bilet o'chirilgan keyin telefon qiling. Bilyas. 6 minut bor. Tit. Bilet o'chirilgan keyin telefon qiling. Mana shu qarang olmaydi pul telefonini nasimda. Tit. Ay, bilet o'chirilgan keyin telefon qiling. Yana bir telefon qilaman bo'ldi. Tit. Alo. Alo. Ha, galaymi sen? Telefon eshitmaysiz. Yo'q. Seniki ko'tarmayotgandim. Nimaga? Chunki gaplashib gaplashayotgandim. Ha, boshqa javob beryapti dedik bo'lsa. Yo'q, amaga asosan aytdim. Men dars topmayman. Nega? Pulni beraman, o'zi chopib kelasiz. Nima? Men bir trillionlab pulim bor. O, din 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 din. Ey, bashara. Ketami qishloqqa? Men jahil olmayman. Mayli, ketavering. Iltimos. Dit. Hisobi Eltinaman men bir hozir. Baliq tutolmadim. Mana shu baliq tutiladi bunga zaman desam. Mudaq ketay mana shu endi. Baliq. Biz akalar, biz telefonni o'ynayapmiz, kompyuter o'ynamayapmiz. Sizlardan 15% ekan. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Like bosinglar, obuna bo'ling, like bosing, obuna bo'ling akalar. Yuyaman deydi. Shunday deydi. Tez 100 mingta bo'lsak, tez 100 mingta bo'lsak. Mana shu yerda ikkinchi qismini olaman. Obunam 50 ta bo'lsa, mana ikkinchi qismini olaman. Tez tez obuna bo'ling, like bosing. Telefon ko'p degan bo'lsangiz, like bosing. Televizor ko'rganlar bo'lmaydi, like bosing, bilaman-da. Televizor ko'rgan like bosing bo'lmaydi. Telefon bo'lsa telefondan bosinglar. Televizorda bosib bo'lsa, bosib televizordan bosinglar. Akalar. Men bu meni yegisim o'zi. Men videoda olyapmiz. Aka, siz uchun biz nechta nima qilyapmiz, qiynalib video yapmiz. Telefon qaraydi. Tit. Men eslab oldim mana shu gapimni. Alo. Alo. Qachon? Ha. Opa. Unaqa, nima deydi, siz asal sotar bilasizmi? Qachon sotdingiz? Qachon? Hamma sotib bo'lishmi? Yo'q. Qoldimi? Ha. Nechtasi qoldi? Ko'p. Voy, men bo'lsa o'zi. Ha. Qarindoshim sotadi. Siz menga sotib berasiz. Siz sotib berasizmi? Kim, ya, bitta baliq sotar ekansiz-ku. Baliq olmoqchi edik, xomini. Keyin nima deydi, sotamiz biz muhtojlar baliq. Sotsa kerak, o. Aha, telefon qo'yib gapirishib oling menga. Bo'pti. Deydi. Hozir. Alo. Alo. Bittasiga baliq kerak edi, berib turaversan. Ha. Homilami? Ha, kerak ekan. Xo'p, bo'ladi. Yasarim, yasarim, yasarim yedi, yasarim, yasarim yedi, yasarim, yasarim yedi, yasarim. Endi menga homila qiladi, endi telefon qiladi bunaqaga. Alo, yetkaz zakazingni. Mana bitta qilib olayda. Klipav, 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 tutaman-da. Ketaman, tutaman, ketaman, tutaman, ketaman. Alo. Alo. Uyimga kelgan. Nimaga? Uyimga o'g'ri tushdi. Dun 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 dun. Dun dun. Enasiga tiqib olaman. Uying pulni olaymi? Qani? Qani? Qo'la yog'olaman, yog'olaman, aka.